Mehmonlar davraga qadamni qo'yib kelgan kattalar, kichiklar. Hammangizni xush ko'rdik, xushvaqt bo'linglar. Hamisha hamma vaqt bo'linglar, to'lib to'kilmanglar, omadingizdan qolmanglar. Davra kelgan azizlar, kuyovlarimizni, kelinoyimizning tavsini muborak bo'lsinlar. Shu o'rinlarimizdan turib, bir chiroylatib, jaranglama qarsoqlarimizni chalib, karnoylarning, surmalarning ostida kelin kuyovni davraga kutamiz. Marhamat! Oqshomimizning shohzodasi Kuyovbola Bahrombek senga bir iltimos qilsak, senga Malikang Laylaxonning 100 pardasini ko'tarib qo'ysang. Siz ham qarsoqlar bilan aylansangiz. Qo'limizni avval qo'shiqni qo'shilgan yuraklar uchun vals. Qani davrasini bir keng namachik og'aylar, keng namachik davrani. Mutlu bir ömür için. Şükür bin şükür seni bana verene. Yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar, denizler engeller sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Bu şarkı kalbimin tek sahibine. Ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Hasanlar olsun, baxtli bo'linglar. To'ylar bo'lak bo'lsin, baxtli bo'linglar. Ko'p rahmat, kerak olamiz. Salomat bo'linglar. Ikkala yoshlar bog'liq butun diydor kutganlaringizga rahmat eshittiramiz. Salomat bo'linglar. Avvalambor assalomu alaykum. To'y kechamizning qatnashchilari, hurmatli otaxonlarimiz, onajonlarimiz, opa-beka singillarimiz. Musofirda yurgan aziz do'st, og'ayni, qarindosh, qavmimiz sizlar bilan davrada diydor ko'rishganimizga xursandmiz. Go'zal diyorimiz, o'lkamiz Turkmanistonning ag'zi bir oilalari bugun qudachilikka qadam qo'ygan ekan. Bu kechamizning shahzodasi kuyovbola Bahrombekning buning umrlik saylagan malikasi Lolaxonni to'y kechasiga xush keldingizlar, safo keldingiz aziz yurtdoshlarimiz. Turkiya davlatining Istanbul shahrining eng bir go'zal düğün salonlarining biri Klas düğün salonida ikkala yosh to'y kechasini bellab turibdi. Bunga barchamiz mehmon muxlis bo'lib turibmiz. Yana bir bora Bahrombek sizni, Lolaxon sizni tabriklayman. Alloh sog'ligingizni bersin, omadingizni bersin. Bugun nasib etdigidan insonlarni chaqirib, o'zingizga munosib bo'lgan og'aylarni chaqirib to'y berib turibsizlar. Shu 9 oy 9 kundan ilorak shu kelgan og'aylar bilan beshikka kelgan Xudo nasib etsin. Alloh farzand ato etsin sizni. Uzr, uzr, uzr. Azizam, shu davrani boshlamazdan, bu davraga bismillah duo tabrikini aytmazdan shu ancha-anchadan bir taklif tushdi. Aramızdan ketgan ancha insonlarimiz bor. Kerak aramızdan ketgan farzandlarning, zurriyatlarning, og'aylarning yuragida yashab yurgan insonlarimiz. Shu Davron Bozorichni ustozimiz Naruzboy Achirovni, shuda Fatma opamiz Achirovani qalaversa ham xususan Lolaxon onajonlari Aysanam opamning shu ruh arvoyini shod etib, agar usuli bo'lsa, shu o'rnlarimizdan turib, shu bir minutlik tinchlik bilan yalqamangizni yaratgan inson Parvardigordan iltimos qilaman azizlar. Salomat bo'linglar, rahmat og'aylarimiz. Izzat etib o'rningizdan turganlaringizga rahmat. Shu onasiga bermagan baxtlarni, onasiga bermagan yaxshilikni Alloh farzandlarga bersin. To'y qildim, dushmanim keldi. Yaxshi ko'ran, ko'rmaganlarim ham keldi. Onajonim, kelmadingiz. Yağmur yağar, yağar qar. Qar ostida bir mozor, mozorlarning birovda mana bechora onam bor. Bo'ylarimni ko'rmagan, to'ylarimni ham ko'rmagan, navira bo'yini sevmagan mana aziz onam bor. Go'rlaringizga boshim qo'ysam, uyanasizmi axir onajon? Yuragining sirlarini paylashasizmi axir onajon? Ilohim har bir onajonlarimizning jonlari, tanlari sog' bo'lsin, boshlari omon bo'lsin, ilhom umrlari ziyoda bo'lsin. Yana bir bora shu kelinoyimizning shu onajonlarning ruh arvoyi shod bo'lsin, farzandlarga tukanmas baxtni, oltindan toqni duo qilib, shu tomoshamizni ochildan big'lanatmaga Bahrombekning xolajoni, Gullalajoni, Mama Sulton xolasizi, shu davrada o'tirganlarning qarsoqlari Sozandaning muzikasi bilan davraga taklif qilamiz. Keling opajon, marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Tutiladigan to'ylar muborak bo'lsin. Shu davramizni ochilda big'lanatmak sizning poyingizga tushib qoldi xolajon. Yana bir bora muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli Turkmanistonimiz mehribon insanları hem de Türk kardeşlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz toyumuza. Ben hem öz gezeyimde oğlum bilen kızımın bugünkü tutyan durmuş toylarını çın yürekten kutlayayım. Kutlamak bilen bulara uzak ömür, maşkalasında arzu birlik, gönlünde ne besleyen arzular olsa arzularına yetsin. Leyla Ceynimeyem, kudalarayam gelin mübarek olsun, kudalarayam damat mübarek olsun. Şu sanda Bahadır Yazdan bilen Çınar Mamayam gelin mübarek olsun. Ellerinden çaylar içmeye Çınar Mamayam Kuda yetirsin. Şu toylarımızı hem açık ilan edemiz. Hepiniz 200 gram alıp devreni kısıklayıp parçasından toy edelim. Hepiniz Allah Hudayım sağ salim şu koronavirüs olmadan Hasta olmadan öylerimize dolanıp gidelim. Sağ salim işleyelim. Hemmenize hoş geldinizler. Mama Sultan apamiz medik bo'lib ishlaydi da, medik bo'lib ishlaydi. Ya'ni 200 bo'lmasa, ustuna yana 200 qo'shasiz, to'yimiz ulfat bo'lsin. Birgina zo'r atib, chapak chalang arziydi. Bravo! Haydi. Duolarimiz qabul bo'lsin. Bahrambekni Layla ham, Lola ukam sizni tabriklayman. Бахрам Лола, я вам желаю кавказского долголетия, цыганского веселья, туркменского многодетия и индийской любви. Живите кавказски, не болейте. Вы самая красивая, идеальная пара. Поздравляю вас. И эти аплодисменты в ваш адрес. O'tirishga ruxsat qilamiz. O'tirib, o'tirib qo'ying ukajonlarim, o'tiring, charchaysiz. Davra tomoshamizni davom etamiz. Bugun sizlar davrangizda xalqimiz yurtimning sevimli xonandasi Yulduz san'atkor o'ziga munosib bo'lgan sazandalari bilan Mansurbek Saparov xizmat qiladi. Qalaversa, kardanchi yigitlarimiz Baxtiyarbek, Kamiljon, Umidjon, sizlarga ham rahmat eshittiramiz. Kameramanlarimiz bor, fotograflarimiz bor. Shu Umidjon ukalarimiz bugun yana bir ustoz, kelajakda ustoz bo'lmagan yigitlarimiz bor. Prosto Baxtiyor ukamiz sizlarga xizmat qiladi. Elimizdagi yeniçeri sizlar bilan barobar xizmatda chalishib qolamiz. Hammalaringizga yaxshi dam tinch, hammalaringizga yaxshi kayfiyat dilasiz. Shu og'aylarimiz moral to'ylar muborak bo'lsin. Mansurbek qo'shiqlari bilan to'yni davom etadi. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyovimiz baxtli bo'linglar. Marhamat, qo'shiqlardan davom ettiramiz. Qo'ldan kelgancha qani ketdik. Yakasına bağlışına cehek çekip lebaba, yakasına bağlışına cehek çekip lebaba. Bülbülen su salamlaşar işkündeki lebabıma. Meşhurna gülabası ağaltı boşı hayırlıdır bir sıvası dokuz kapı lebabıma. Hayırlıdır bir sıvası dokuz kapı lebabıma. Bugün ko'r halim xarob. Mana yana ichkim keldi, qo'llaringdan ich degan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Qani davom ettiramiz yana qo'shiqni. Keldi nagah hayotimga favqulodda sensizlik, chirt uzildi sevgi yaproq, ishqimiz bog'i kuzlik. Muboraklar bo'lsin ey yor, endi senga mensizlik, mensizlik, ey mensizlik. Kasalxonni qalamini bo'lmas ekan sindirib, loyqalarni ko'zga qari chiqararkan tindirib. Sen ketasan o'zga yo'lda, umrimga kirdi kelib sensizlik, sensizlik. Endi seni yor demoqqa yor, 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 na haqqim bor, na huquqim bor, bor, bor. Endi seni yor demoqqa yor, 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 na haqqim Yurak ishqi falak duch keldi oxir men kutgan malak. Baxtimdan darak hijron bechor dil umidvor o'ziga tanho bo'lsin uzun yor aylab baxtiyor. Pari pari shu pari pari kimning dilbari yori bormi zori bormi ko'nglida balki o'zi majnunman bo'lsam Leyli. Pari pari shu pari pari kimning dilbari yori bormi zori bormi ko'nglida balki o'zi majnunman bo'lsam Leyli. Pari shu pari pari ko'nglim dilbari yori bo'lay bori bo'lay yonida mayli o'zi majnunman bo'lsam Leyli. Pari pari shu pari pari ko'nglim dilbari yori bo'lay bori bo'lay yonida mayli o'zi majnunman bo'lsam Leyli. Sana gönül versem anda yar, sana gönül versem anda yar. Olupsan sabrımla yoktur har, olupsan sabrımla yoktur har. Sana gönül versem anda yar yıllar, sana gönül versem anda yar yıllar. Rishtasi bilan belim bog'lagan, hasrat o'ti bilan bag'rim dog'lagan. Ishq rishtasi bilan belim bog'lagan, hasrat o'ti bilan bag'rim dog'lagan. Yetti yildir yo'la qarab yig'lagan, yetti yildir yo'la qarab yig'lagan. Sana ko'ngil bersam anda yar yig'lar, sana ko'ngil bersam anda yar yig'lar. Sensin özünden bugün, ben dedim ki oy gül. Sensin özünden bugün, Akıl koy da sabır kıl, taşla bulsun canıma. Akıl koy da sabır kıl, taşla bulsun canıma. Alıp başlıyor, şuna bilen yanıma. Kipriklerinden bakın taşlar kalır canıma. Arkasında kurmay yürgen canan iken, arkasında kurmay yürgen canan iken. Soy boyuda uçratma taşın kıymırdı, soy boyuda uçratma taşın kıymırdı. Sonra bilsem elimizge mihman iken, sonra bilsem elimizge mihman iken, mihman iken. Küreğim gün gün çağına, yüreğe duymadan yanardağına. Küreğim gün gün çağına, yüreğe duymadan yanardağına. Gün batar vaktinde girip bağına, gün batar vaktinde girip bağına. İçesim geldi analarından, çıkasım geldi hınalarından. İçesim geldi analarından, çıkasım geldi hınalarından. Yaşa! Çıkasın geldi analarından, çıkasın geldi humalarından. Çıkasın geldi analarından, çıkasın geldi humalarından. Yaşa! Çıkasın geldi analarından, çıkasın geldi humalarından. Çıkasın geldi analarından, çıkasın geldi humalarından. Dursam sana, kaşını kaktın bana. İltimas gelip beni yanımda oynasana. Dursam sana, kaşını kaktın bana. İltimas gelip beni yanımda oynasana. Oynayanları taradı, süper oyunlar yaradı. Hatırlarından taradı, aslanım oynasana. Oynayanları taradı, süper oyunlar yaradı. Hatırlarından taradı, herkese oynasana. Sevip kaldım menem, sevip kaldım senem. Sevgilim yok idi, sevip kaldım menem, sevip kaldım senem. Sevgilim yok idi, oynayanları taradı, süper oyunlar yaradı. Hatırlarından taradı, aslanım oynasana. Oynayanları taradı, süper oyunlar yaradı. Hatırlarından taradı, herkese oynasana. Sözlerin, suçumu suçumu, leblerin, uçumu uçumu, gözlerin, gözlerin senin. Uçumu uçumu, sözlerin, suçumu suçumu, leblerin, uçumu uçumu, gözlerin, gözlerin senin. Oynayanları taradı, süper oyunlar yaradı. Hatırlarından taradı, aslanım oynasana. Oynayanları taradı, süper oyunlar yaradı. Hatırlarından taradı, herkese oynasana. Elleri ince, saçları sarma, gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Elleri ince, saçları sarma, gözleri ahu, ceylan gibi kıza bak. Bak, ellere bak, elma yanan yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak, taşıyorsun maşallah. Bak, ellere bak, elma yanan yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak, taş gibi kızsın maşallah. Kıza bak, kıza bak. Gözleri elma, sözleri nazik, lebleri kiraz. Anasını kızı. Bak, ellere bak, elma yanan yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak. Bak, ellere bak, elma yanan yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak. Taş gibi kızsın maşallah. Bak, ellere bak, elma yanan yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak. Bak, ellere bak, elma yanan yüzlere bak. Yak, yak, gel beni yak. Taş gibi kızsın maşallah. Qani bitta xoros uchun qo'shib qo'yamiz. Ikki qumning o'rtasi bordir Xiva qalasi. Kecha kunduz tinmaydi Komiljonning navosi. Nori bo'lmashi qaytar lezgisini sadosi. Bu ulusning insonlari kushimning gadosi. Jimbir jimbirdatar yurakni jimbirdatar. O'ynamin ilojing yo'q tanangni qantirtar. Jimbir jimbirdatar yurakni jimbirdatar. O'ynamin ilojing yo'q tanangni qantirtar. Ey rahmat, o'ylaganlar qarsaklar bo'lsin. Onasi, baxtli bo'ling. Ay молодцы. Go'zal danslar bo'ldi. Oyog'ingizga, elingizga, yuragingizga sog'lik. Hurmatli mehmonlar, aziz do'stlarimiz, to'y tomoshamizni davom etamiz. Kunlarimizga yetgan ikkala yoshni to'y kechasini tabriklamak uchun Lalaxon akamizning xola bechalari, akalari Nurali, yengalari Dila bugun to'yimizning eng bir hurmatli mehmon ekanlar. Keling dasturxon oldidan qo'zg'algan uzrni so'rab to'yda to'ylangan nikoh to'y mikrofon yoniga akalarimiz Nurali, yengalarimiz Dila sizlarni muzika bilan davraga taklif etamiz. Marhamat. Shugun to'yimiz juda go'zal bo'lmak uchun Bahrombek, keling Pashalol akam, Shu akangizning, yengangizning yordami juda ko'p. Sabah oqshomdan oyoq ustida xizmat etib turibdilar. Nurali Bekska, yengajon sizlarga ham tutib o'tirgan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Sizlar bilan doimo to'ylarda diydor ko'rishmak nasib qilsin. Uka baxtli bo'lar. Eng yaxshi kunlaringiz mutluluk, baxtli bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Bugun Lolaxon va Bahromjon ukalarim to'ylari bo'lyapti. Muborak bo'lsin. Hammalariga uzoq umr, sog'lik, baxt. Bu yil shu kunlarda beshik to'yga kelish hammamizga nasib qilsin iloyim. Salomat bo'linglar, birgina zo'r atib chapak choling arziydi. Maestro. Bravo. Tomoshamiz davom etadi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Özgür Bey. Aramızda sevgili sayın Türk misafirlerimiz var. Akşamımızda damadımız Bahrambek'ten bir rica geldi. Armaniye Set kampanyası bugün düğünümüzün en bir güzel insanlar yığılmış. Giden akşamımızda bugün düğünümüzde damada gelinimize mutluluk dileme için Urç Önarbek abimiz bugün toyumuzu hürmetli misafiri gelin bu abime davet ediyorum. Aramızda sevgili sayın Türk misafirlerimiz damada gelinimize mutluluk dileme için Armaniye Set kampanyasını alkışlar bilen akşamımıza davet ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Sevgili Bahram kardeşim, bu mutlu gününde seninle beraber olduğumuz için, bizi davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum sana. Sevgili gelinimizle beraber bir ömür boyu mutlu, mesut bir yaşam diliyorum. Herkese iyi eğlenceler. Teşekkür ederim. Çok güzel sözler için alkış istiyorum arkadaşlar. Şarkılarımız devam edecek. Yine bir bora aziz dostlarimiz, hurmatli mehmonlar, to'y tomoshamizni davom etamiz. Ko'nglingiz yetgan ikkala yoshga ummonsiz baxt tilab orzu aytaman deganlarimiz ancha. Davramizda Bahrambekka tabriklayman ukajon. Yeganlaring qo'y bo'lsin, ko'ranlaring to'y bo'lsin, dushmanlaring bor bo'lsa, ko'rib bilming kul bo'lsin. Minganing Mercedes, so'nggi model Lexuslar bo'lsin, qolaversa ukanginamiz davramizda Lola ukam bilan istaganingizcha o'g'lingiz, qizingiz bo'lsin. Fermada mollaringiz bo'lsin ukam, uyda bolalaringiz bo'lsin. Zo'r maqtadimmi? To'ydan so'ng ko'rsasan uka. Sen keling bilan o'tiraver, turaver, to'ydagilar chapak chomidi. Turkiyaning turkmanlari, qo'llaringiz ko'rmayapti. Maestro. Yana bir bora tomoshamiz davom etadi. Shuni farzandining farzandining bo'yini to'yini to'ldirgan davramizda aytishim kerak. Layla opa, to'ylar muborak bo'lsin. Adashmasam shu hurmat bildirib xalifamiz, ustozimiz Navro'zboy Ochilovni shogirdlari ukamiz Kamoljon ukamdan ham ikki tana ashula rijo edaningiz bor ekan. Kamoljon ukam ustozimiz ko'p-ko'p yosh san'atlara, shogirdlara san'at musoqasini ko'rsatgan ustoz. Davramizda Navro'zboy Ochilovni shogirdlaridan shu Kamoljon ukamizdan bir taklif tushdi. İki dona nasihatdan shu ustozimizning she'rlaridan aytib beramiz. Bundan keyin tomoshamiz davom etadi aziz do'stlar. Charchamasdan sazondalar ham davraga baklaymiz. Bir kichkinalik pauza beramiz. Qo'shiqlarimiz siz uchun. Kelin kuyovni tabriklayacaklar. Kelin kuyovni adresidan qo'shiq aytaman deganlar, kelin kuyovni adresine biz sarpaj solaman deganlaringiz kelib bilasiz. Hammangiz ismingizni yozib qo'yamiz. Еще раз, дорогие друзья, уважаемые гости этого вечера, те, которые хотят поздравить жениха и невесту, можете присоединиться, всех ждем. Herkese damada gelen mutluluğu dileyecek arkadaşlarımız sizi de ortaya davet ediyorum. Şarkılarımız siz için. Hangi mikrofonda konuşacaksın? Mama Sultan xolamni aytani bo'lsin. Bir daha 7 atorni o'lsa yaxshi xola 80 mamashini o'rni tutmuş. Xolajonni, Gullalajondan bir taklif tushtiribdi. Shunda yana bir bor ochishim kerak. Layla opa. Layla opa. Bugun do'stiyar to'yinda xizmatda bo'ldim. Xalqimga xizmat etib mehnatda bo'ldim. Bugun Xudo nasib etdi. Men ham galinli bo'ldim deb xursand bo'lib tursa opajon. Stollarni xatar-xatar qo'ydiran, Turkiyada men degan to'ylar berdiran. İnsanlara ara usullar koyduran opajon to'ylaringiz muborak bo'lsin. Allah bereket versin mal mülküne, şeytan daş atmasın insan boshına. Asal asal sözlere kesin boshına. Leyla opaydan bir bora to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizdan bir taklif tushdi. Shu davramda aytishim kerak, ustozimiz Marzboychilovni o'ng aytgan shulalari bor. Shuni Kamoljon aytib beradi. Bundan keyin to'yni muborakbod qilamiz. Ketdik asal. Assalomu alaykum. Avvalambor hammangizga to'ylar muborak bo'lsin. Shu yerda iltimoslar bo'yicha Kamoljon ustaning bormaningni so'radilar. Undan keyin suv bilan so'radilar, uni aytib beramiz. Ham Nortajabonni davramizga chaqiramiz. Çeşme yürüyor sana. Bilsangiz endi yakın bu pendi permanı sana. Dünyada yetmez miydi ushbu sultanlar sana. Her zaman yadımda hey ucağdarım bormaling. Bir acayip varlığa sahip kralım bormaling. İyi karsalar olsun. Lütfen tanrılar görüşüyoruz. Bo'lsinlar. Bundan keyin davraga tushib ketamiz. Sog'lik bo'linglar. Arzuydi. Arzuychilikda Buxoroni shahridan ukamiz Kamoljon davrani bir mozatib o'ynatib qo'ydi. Kamoljonga rahmat eshittiramiz. Doimo hamda yaxshi kunlarda diydorlashib, Xudo nasib etsin. Endi azizlarimiz, to'y kechamiz bazagi yana bir bora sal suhbatning gazagi. Davra tomoshamizni davom etamiz. Shu kun shu Leyla opamni kelganlar uylangan uylantirsin, qizini chiqarmagan chiqarsin. Befarzand Alloh farzand bersin. Hammalaringizga tutib o'tirgan to'ylaringiz muborak bo'lsin. Musofirda yurgan aziz do'stlarimiz, shu Mansurbek tomoshamizni qo'shiqlar bilan davom etadi. Leyla opa, to'ylar muborak bo'lsin, keliningiz oyoq tushsin. Elingizdan ishingiz olib, og'zingizdan oshingiz olib kelin bo'lsin. Xudochilingiz ming emas, milliona chaksin, milliona. Bugun ustozlarimiz Marzbochilikning ham qo'shiqlar aytib turibdi, bizda qoldilar, Xudo xolasa. Xudolaringiz bugun sizlar bilan barobar bo'lib to'ylar tutib turibdilar. Ro'za opa, kuyovlar muborak bo'lsin. Shuga sardab kelganlarning hammasiga to'ylar muborak bo'lsin deb davra tomoshaga taklif etamiz. Yuragida o'tirganlar ormanda qolmaysizlar. Kelin kuyov bilan hammani davraga taklif etamiz. Mansurbek tomoshani davom etadi. Chapak cholsangiz ham rahmat, cholmasangiz ham to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mübarekler burha yetken toyumuz. Mübarekler burha yetken Bahrom